Nimaga Sherali bilan Boltabay Boltayevni kamchiligi bormaydi? Xalq quloq solsa xalq seni taklifiga, xalq seni yaxshi ko'radi, olish. Meni yaxshi ko'raman. Bir quchoqlash osmon uzilsa uzilar. Davay. Ishlar. Halol. Bo'ldi uka, otangga rahmat. Hayda. Hayda mana Makedoniyaga hayda. Mana siz bitta qazaqchaliklar shu yigitga. Bu quchoqlashinglar. Soyit, davay quchoqlashdi. Jiju borib o'tirib o'zini chaqiraman ertaga. Ertaga seni qo'yaman, chiqib tur. Meni kim bosqandi, men ham yaxshi bilaman, savodim bor. Chori ham tentak emas. Koşma. 5 minut vaktim kaldı, ölmez. Yakka bak be. Kasan, 5 minut vaktim kaldı. Muhammed, bakalım kim? Ama. Kucaklaştı benimle. Senge rahmet yukka, ben şunu Osman'la ilettir buraya bir sen. Avaz aka. Birleştir. Hurmatli polvonlar, eshitinglar. Avaz aka, to'xtang. Xaloyiq, polvonlar to'xta. Olishayotganlar to'xtanglar. Omin, Allohu akbar, kurashimiz tugadi. Mana men 15 minut demadim, 45 minut olishtirdim. Hamma uchun rahmat, shu to'yga kelganlar, hammasi to'yxonaga soat 4 da oshga. Hamman to'y ketkazsin. Sizni tabriklayman, bo'ladi. Bundan ortiq.